Assalomu alaykum. Xush kelibsiz mening kanalıma. Men sizlarga bugün oq turuk pulovi qanaqa qilib pishirganini ko'rsatib ketaman. Menda bek çok narsalar kerak emas. Buning uchun to'liq ris kerak, suv, may va tuz. Mana 500 gram risimizni yuvdik, tozaladik. Aning uchun bir qoshiq tuz, 30 gramdan 50 gramgacha moy va 3 qoshiq kukuruz salatga kerak bo'ladi. Rastitelniy moy yonma yog'ni olishingiz mumkin, slivichniy moy olsangiz bo'ladi. Mana 500 gram risimizni hozir moyda qizdiramiz. Bunda любой risni olsangiz bo'ladi, lekin uzuni bik go'zal to'g'ri keladi. I qaynagan issiq suv bilan 2 barmoqqacha suv solamiz i tuzimizni qo'shamiz. Mana hozir srednyi ogonda o'tda minim plita bo'lganda suv qaynab bitganini kutamiz. Suv qaynab bitdi. Hozir kukuruzni salatkini qo'ydik. Usin hozir shunaqa qoldiramiz. Hali azgina suvlari bor, ularni qaynab turganini kutamiz. Ustun yopib, azgina tamitsi etganini kutamiz risning. Ну, bu 5-10 minut. Mana risimning suvi bitdi. Ko'rib turgandagiday nindi go'zal retseptchi sepilib turadi. Bunda bik tiz pishadi bu bizning pulovimiz. Bu o'zbek pulovina o'xshamagan 2 soat pishirilmaydi. Потому что bunda et yo'q, alar pulovga et qo'shmaydilar. Mana bu mening stolim уже tayyor kechki yemakka. Buning yonida men bugun tovuq pishirdim. Italyan sousinda men ularni keyingi videomda sizga ko'rsatib ketaman. Bunda yashil salatdan qilingan salatimiz bor. Bunda zelindan bori. Hozir bori 300 barsa dostupni. Barig'izga da yoqimli ishtaha. Bayramlaringiz bilan.